Sê hy het teenkou wees Özbekistan'da men atizm qip qoy olaman. Anaqa o'g'irlab uni buni gapini perevod qip dedingku. No sen ishonavergan. Seni orqangdan bitta ham inson ergashmaydi. Men orqamdan bitta emas, sizni jiyanlaringiz ergashishi mumkin. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Hozir videoni boshida ko'rganinglar, eshitganinglar haqiqat har doim aytgandek va albatta hozir sizlarga juda ham ko'p polni qismini qo'yib beraman. Dastavval shu narsani aytib o'tib ketishim kerak, uje mana sekin-sekin ta'siri bo'lyapti. Ta'siri nimaga bo'lyapti? Video davomida bilib olasizlar demoqchi bo'lganim. Shu videoga like bosinglar do'stlar, bu sharmandani boshqa o'zbeklar ham ko'rsin. Ta'siri bo'lyapti albatta. Nimaganligini albatta video davomida ko'rib olasizlar. Agar like bosgan bo'lsanglar, menda shunaqa narsa bor, rahmat aytib qo'yishim kerak. Kattakon rahmat, Xudo rozi bo'lsin. Demak, videoni boshlaymiz. Marhamat. Test bola Begzod O'rinboyev aniqlandi, topildi. Bu narsa suhbatda ham qilindi, telefon orqali gaplashdi. Buni polning qismini ko'raman desanglar, Nasim Xolov degan bir akamiz bor, o'sha kanalda ko'rishinglar mumkin. Sababi juda ham uzoq gaplashgan, endi men uni polning qismini qo'yib beraman deb, o'sha glani yerlardan qo'yib beraman. O'shaning uchun polning qismini o'sha kanaldan ko'rishinglar mumkin. Da haqiqat shuni ham aytib o'tib ketishim kerak. Bu bolani taxminlar qilinayotgandi, ya'ni Xitoydanmiki, boshqa yerdanmi? Yo'q. Bu bola asli o'zbekistonlik, eng yomoni shuki andijonlik ekan iblos. Men ham andijonlikman, doim shunaqa andijonliklar chiqsa bir asabim buziladi, oxiri yo'q. Xullas nima demoqchiman, hozirda Norvegiyada, nasha Norvegiyada biznesi bor ekan aytishi bo'yicha, endi Norvegiyada oddiy axlatchi, axlat tashiydigan odam deyam, normalniy oyligi bor. O'shaning uchun Norvegiyada oylik kattaligi uchun o'zini biznesmenman deyapti. Nima bo'lsa ham o'lib ketmaydi, menga farqi yo'q. Xullas Norvegiyada biznes qilar ekan, nimadir onlayndan Xitoyga, Xitoydan boshqa yerga, xullas o'zining ishi bor ekan. Men bu bolaga o'zi aslida bir jiddiy bir e'tirozim yo'q. Nima bo'lsa o'lib ketsin, chunki har bitta inson o'zini oyog'idan o'z osilar degan gap bor, bilasizlar. O'shaning uchun hamma o'zi uchun javob bera oladi. Faqatgina shaxsan meni asabim buzilgan narsa shuki, bu bola mana hozir videoda ham ko'rib turibdi. Bu bolani aybi, xo'p, ateist boshqadir. Prosta boshqa dindagilarga, umuman boshqa insonlarga gapirib, ya'ni bizning dinimizdagi Allohimizni haqorat qilgani bo'ldi. Ya, bu bolani haqiqiy ayblaridan biri shu. Bo'lmasam bizga baribir, masalan, ateist bo'lami, jopaist bo'lami, o'lib ketsa, ya'ni bizning ishimiz yo'q. Xullas, uzoq gapirmoqchi emasman. Sizlarga ushbu suhbatni qo'yib bermoqchiman. O'zingizlar izoh beringlar, undan tashqari albatta kommentariy qismiga o'zingizlar fikringlarni yozinglar, sababi bu bola o'qiyaptikan, suhbatda ham aytdi, kommentlarni ko'ryapman, o'qiyapman deb. O'zlar fikrlaringizni kommentariyaga qoldiringlar. Demak, marhamat. Ha, kechagi videomgami? Ha. Alloh. Endi no qarayman. Allohni haqorat qilgan yigit-da. Ishonasizmi siz? Xudoga ishonmaydigan, daje menimcha qurt qumursqalar ham bo'lmasa kerak. Daje daje qaysi odamlar? Endi u menga qara, yoshing menimcha kichkina bo'lsa kerak seni, chunki aqling zaifligidan bildim men. Shu yoshing kichkinaligini. 27 ha? 27 daman, 27 da. Shu 27 da bo'lsang ham aqling zaif ekan. Aql zaifligi emas, dinni ko'proq bilishdi bu. Dinni ko'proq bilganingdan sen bizlar Oliy o'qib chiqing birinchi, keyin o'zingiz. Yo, menga qarada. Menga qara. Sen ismi familiyang Begzod O'rinboyev, to'g'rimi? Begzod Begzoddek O'rinboyev deb pasportda. Begzod O'rinboyev. Andijon shahrida tug'ilgansan, to'g'rimi? Andijon shahrida tug'ilganman. Endi qara, sen mana bu uydagilaring. Uydagilaring. Qara. Uydagilarim chista musulmon. Ketishib yuborgan mendan. Din dedi. Prosta fikrimni aytganim uchun ketishib yuborgan. Qaysi fikringni aytgan? Mana shunaqa ketib yuboradi bolasidan. Ha, sen oldiroq ham bu gapni aytgansan-da boshqa joyga, to'g'rimi? Aytganimda bugun boshimni urib yorib qo'yadigan. Shunaqada yaxshi tushuntirish payt yorib tashlamagan ekanda. Otingizni asho otonami, musulmon 5 mahal namoz o'qiydigan onami mana shunaqalarni o'ldirish kerak deb yozishyapti dedi. Meni onamni o'ldirish kerak ekan. Sen kommentariyani o'qiyapsanmi? Sen kommentariy o'qiyapsanmi yo'qmi? Ana shu kommentariylar hammasi senga atalganda. Endi senga savolim bor-da. Sen uydagilaring musulmon, sen kim? Sen kim undayga? Tuzini yeb tuziga tupuradigan insonlardanmi? Qala
800 tupurganman. Men uydagilarim men boqaman hali ham. Uydagilaring boqasanmi sen? Yana ishda boqamanda. Uydagilaring Andijonga yashadimi hali ham? Toshkentda ko'chada yashadi. Toshkentda qayerda yashadi? Bu qarang. Aka 27 ga kirganman men, 27. Onlayn kompaniya ham bor. Xitoydan Amerikaga, Norvegiyaga import eksport qilaman. Ishim yaxshi, normalniy. Bu birovdan anaqa nima deydi, advokat yollashga ham qurbim yetadi. Prosta menga qara, men seni ham, men bizlar trubkani qo'yib qo'ymasang bo'ldi. Trubkani qo'yib qo'ymasang bo'ldi. Men seni ham, advokatingni ham hammangni qo'shib, mana shu panyatkasi past, aqli zaiflarni ko'tini olib tepa olaman. Ishonaver. Advokat хорошо, сразу позвонить тогда, bo'ldi, всё. Tushundim. Yo, menga qara da sen, sen gapimga javob. Menga qara. Sen sen ha, yo, o'kit panyatna shu oldiroq уже ясно bo'lgan edi, terpila ekanligingda-yu. Но men qo'rqadigan joyim yo'q. Senga beriladigan savollar bor-da. Chisti mabu. Savol bering. Juda ko'pchilik qiziqayapti o'zi sen bilan, seni kimliging. Nahotki mana shuncha 58 ta musulmon davlatidagi musulmonlar har kuni Allohim deb 5 mahaldan sajda qiladigan, 5 mahaldan sajda qiladigan zotga sen sen haqorat qilding. O'tda hali qotillikka ruxsat beradigan Alloh sekilgan. Men boshida aytib o'tib ketganman. O'tin jo'natishmabdi sizga. Qotillikka ruxsat beradigan yubo o'zing yozgan biron narsa kesilmabdi. Sen golosovoy yuborgan odamlaring shu turishga yuborgan menga. Men Aristotel haqida gapirganman. Men 250 Big Bang haqida gapirganman. Big Bang degani bilin taktiklar shunday qana bo'lardi. Dunyoni boshlanishi bor-ku, portlash bilan boshlanishi. Qur'onda yozilgan fakt, 19-chi asrda Darvindan keyin kashf qilishgan, Qur'onda yozilgan mo'jiza deb ana qilishgan. O'sha haqida gapirganman men. Ha, ko'p narsani gapirganman. Bittasi kesilmay. Amerika kesilgan uni yarmi emas, 10dan 8 bor edi. Juda chiroyli gaplar olib tashalgan. Bitta kichkina oddiy. Qara. Men senga kichkina oddiy, men senga qara. Kichkina oddiy savol beraman. Musulmonchilikda, musulmonchilikda mana shu ota-onani hurma oddiy narsani gapiraman. Vapsho oddiy narsa. Ha, bo'ldi. Musulmonchilikda ota-onani hurmat qilish, pastayan unga qarab yurish, to'g'ri? Hurmat, mehr-oqibat degan narsalar bor, bilasan, ha? Qatidimda emas naqa degan. To'g'rimi? Qatidimda emas naqa degan. Qanaqa atizm? Dinga bog'liq emas u. Menda ham, menda ham shunaqa ota-ona. Yo, menga qara inson. Menga qara. Ana shu atizmingni yozgan odamlar ham ana shu Qur'ondan, Bibliyadan eshit. Din yo'q degani xolos. Yo'q, u yozilmagan. Yo, to'xta. To'xta. Bu narsa shu yozgan odamlar ham, olimlaring ham, sen ishongan olimlar ham ana shu Bibliyadan, Injildan, Tavrotdan, Qur'ondan olib turib yozgan. O'g'illab yozgan. O'zing aytganingdek. Nima? Sen aytding-ku, "Vez O'zbekistonni men ateizm qilib qo'ya olaman. Xatya 30% ni ateizm qilaman." Anaqa o'g'irlab uni buni gapini perevod qilib deding-ku? No, sen ishonavergan. Seni orqangdan bitta ham inson ergashmaydi. Meni orqamdan bitta emas, sizni jiyanlaringiz ergashishi mumkin. Men shunaqa qilaman. Sizni jiyanlaringiz, men o'sha ko'rsataman. Menga qara. Meni jiyanlarim seni o'sirtirib yuboradi, ishonavergin. Eshting, eshting. Men shunaqa ko'rsataman, qanaqa hayot yaxshiligini, dinsiz qanaqa zo'r yashashlik kerakligini, hayot maza qilib baxtli yashashni ko'rsatib beraman. Ha, baxtli. Konechno, u sen. Sen ana sho'r suvlarni yalayverib, yig'di berdi anaqa. Qatni o'rgatib beraman. Sen shu ana shu menga qara, shu anavi najosat bo'lgan yerlarni yalab mazza qilib hayot zo'r ekan deb yuraver. Qana yalaydi. Musulmonlar arablar yalaydi, turklar yalaydi. Men yalaydim. Qo'ysang-chi, qo'ysang-chi. Seni gapirayotgan. Seni menga qara. To'shto. To'shto islomga emasmisan? Sen bundan battarini ham qilasan, ishonavergin. Seni yana bitta golosovoyingni eshitib qoldim. Menga qara, ey Churban. Menga qara, sen gapingni oxirgacha eshit. Yana bitta gapingni eshitib qoldim. Shu
qani edi o'limdan keyingi hayot bo'lsa edi deb. O'limdan keyin hayot bor. Bor bu narsa. Men bo'lsa tayyorman. Menga qara. Oddiy isbotini beraymi senga? Oddiy isbotini beraymi? Kecha bilan kunduzni kecha bilan kunduz bo'lganiday, quyosh bilan oy bo'lganiday, mana bu hayotdan tashqari yana hayot bor. Bizlar qiladigan har bir pastupkamizga oddiy dunyoda mana shu qilayotgan pastupkamizga sutka, eqa, beqa qamalib, urilib, turtilib yuribmizmi? Znach biz obshi xudoni oldiga ham javob beramiz. Esingdan chiqarma. Endi yana quloq solgin. Endi senga bitta savolim bor. Tuxum oldin yaralganmi, tovuq oldin yaralganmi? Sen menga qara, oddiy savolga javob bera olmaysan menga. Qara, sen prosta o'siroqsan. Endi gapimga javob. Endi yana bitta savolim bor. Yana bitta savolim. Menga qara, sen o'qigan anaqa, sen dahshatli deb o'ylayotgan ana kitoblar bor-ku, ularni olib borib musorga taylayvergan, ishonavergan. Odamlarning hayotini zaharlayotganini achchiq chiqadi meni. Odamlar o'sha ayollardir. Meni onam dadamdan kalta yegan. U 50 yashargacha. Shu musulmon dinida mumkin ayollarni urish. Menga qara. Sen ishonavergin, sen o'zing ham xudo xohlasa, sen o'zing ham agar yo xotin quli bo'lmasang, agar yo uyinga dama ko'zir bo'lmasa, sen o'zing ham ba'zida urasan. Urush yozilmagan hech qayerda. To'g'ri aytasan. Hech qayerda yozish, hech qayerda islomda yo'q. Sen islomda o'qimagansan, islomda tushunmaysan. Islomga hech qayerda yo'qki. Islomda hech qayerda yo'qki biron kishini o'ldirish haqida. Biron kishini daje yuzga urish, daje qattiq daje shoshmay tur, gapimni oxirgacha gapiray. Daje qattiq gapirish, ko'ngliga qattiq gapiradigan gapni gapirish islomda mumkin emas. Tushunyapsanmi? Nega bo'lmasa, xudoga soldim deb qo'ymayapsizlar xolos. Xudoga soldim deb qo'ymayapsizlar, o'ldirib yuborish kerak, borib uyini yoqib yuborish kerak, shunday gaplar bo'lyapti. Abu g'azabdan har xil odam bor. Mana shu yerda ham Allohning borligini senga dokazat qilaman. Milliard xil odamlarni milliard xil qilib yaratgan Alloh. Har bir insonda atpechatkasi, qo'lidagi qo'li pechati bor-ku, mana bu qo'l pechatini. Ana shuni har xil qilib yaratgan. Mana shu yerda ham Allohning borligiga, Allohning qudratiga tan bersa bo'ladi. Lekin sen aloqa kesakka toshga sig'inib yuribsan, bilmayman nimaga. Hayotim zo'r, go'zal deyapsan. Endi taqdir degan narsa bor bu yerda. Ishonaver. Oddiy narsadan bor-ku, mana shu pachog'ing chiqib ketadi. Seni advokating, seni biznesing, hammasi eta yirunda. Nimaga namoz o'qishingiz kerak? Xudoingiz manman ko'rinmaydimi siz? Tonni unga namoz o'qishingiz kerak pastayanni. Ibi, bizlarda bo'ynimizdagi farzimiz bor. Menga qara, sen shoshmay tur. Sen advokating, shoshmay tur. Sen advokating nimaga senga ishlash kerak? Savolga javob berdi. Men pulni beraman. Vo, sen pulni berasan. Sen dolzhin qilib qo'yibsan, to'g'rimi? Alloh bizlarni dolzhin qilib qo'yibdi. Alloh bizlarni dolzhin qilib qo'yibdi, bizni yaratgan. Bizni balachaqamiz, ey iplos, menga qara. Seni farzanding hozir sog'ma. Bitta savol, shoshma, savolimga javob ber konkretni. Daylinet deb, menga qara. Bittasi Singapurda, bittasi Norvegiyada. Rasmini jo'natib yuboraman hozir. Yo, rasmi. Ana shu farzandlaringni hozir sog' salomat qilib turgan ana shu Alloh bo'ladi. Sen bilib qo'ygin. Hozir bittasi kasal bo'lsa, bittasi yiqilsa, tushunyapsanmi? Uni qayerdan ko'rasan? Qaysidir odamlarni vinovat qilasanmi? Hech kimni vinovat. O'zing nimaga vinovat qilasan? Chunki sen Allohga rahmat aytmaydigan 450 mingdan 350 mingacha menga qara. Dunyodagi eng zo'r olimlaring, yevreylaring va yevropeyskalar, yibanutalaringmi hammasi bilib qo'ygan. Qur'onda fizika, matematika, geografiya hamma narsa podrobno o'rgatilgan. Bitta kitobning ichiga nimaga Kusto komandasi islom dinini qabul qildi? Aqlli edi-ku. Nimaga Michael Jacksonlar, Mike Tysonlar dunyodagi nima zo'r bo'lsa,
dunyodagi nima zo'r bo'lsa, hammasi islomga kiradi, esingdan chiqarma. Sen bir chuchvaraku, anaqa dunyoni 18 mingta olamni ichiga vobshe yo'q narsa qilsan. Nechta til bilaman? Nechta til bilasiz? Til bilishingni, menga qara. Til bilib o'siroq bo'lsang, nafi kerak unda hech kim til bilganing. Bismillohingni bilmaysan, u tiling nima kerak qolgan bilgan tiling? Hindistonga borib, hindular qanaqa? Endi shoshilma, menga qara. Endi mana shu kommentariyalarda o'qigan bo'lsang, mana seni hozir YouTube'da juda ko'pchilik ko'rib, eshitib turibdi. Sen ana shu kommentariyalarga hozir ikki og'iz gapingni gapirib o'tgin. O'qigan bo'lsang, shu berilgan savollarga javob bergan bo'lsang. O'zing javob bermoqchi bo'lsang. O'qiyman. Abizatni o'qiysan, ha? Seni ota-onang qayerda? Toshkentda, O'zbekistonda yashashadi, to'g'rimi? O'zing andijonliksan. Bobong seni bir Sen bilib qo'y, Andijondan senga o'xshaydigan xezalak 2 tama, 3 tama shuna chiqin chiqdi. Atak Andijonda shunaqangi mujik bolalari bor. O'sirtirib yuboradi, ishonaver. Sen hozir Shvetsariyadami, qayerdasan? Norvegiyada yashayman, hozir Tayvandaman lekin. Vobshe-ku menga poxuyi qayerga yashashing ham, no bilib qo'ygin. Bilib qo'y. Qachonlardir mana shu aytgan narsalaringga juda qattiq afsuslanasan. Afsuslanaveraman. O'zim hayotimni, nima endi afsuslansam bo'pti-da. Birovni meni hayotim olishga. Lekin yo'q, men даже YouTube'ga aytdim. Seni buni uringlar, buni so'kinglar deganim yo'q. Naborot, seni faqat gemoroyingni chiqarguncha ko'ting dop tepish kerak, bir to'rtta bo'ldi. Shu aytgandek bir bratchka mana nevaralar, kichkina ballar o'zi ko'ting dop bir ikkita tepsa o'zi yig'lab yuboradigan bola ekansan. Sen keyin ana bilgan 5 ta tilni bilishing bor-ku? Menga qara, shu 5 ta tilni bilishing bor-ku? Ular seni bor-ku shunday deb yuraverdi. Hayotim go'zal, 5 ta tilni bilaman, lekin o'siroqman deb yuraverdi dalcha. Qishlarda tug'ilganman, qishlarda. O'zimni kuchim bilan chiqqanman, mol boqib yurganman, o'sha 15 yoshdan 16 yoshgacha. Qishloqdan bunday xezalaklar kamdan-kam chiqadi, ishonavergin. Qishloqda bolalarini bunday pastga ham urmagin, Qishloqdan bunaqangi xezalak bolalar juda kamdan-kam chiqadi. Men g'it qishlarda tug'ilganman. Shevamdan ham sezmayapsizmi? Yo'q, shevang prosta andijanskiy sheva bo'ldi, boshqa hech narsa emas. Vodiyda obishni shevasi. Dunyo degan qatlisiz, Surxondaryolik bola bordi Bunyod degan. Xo'p. Juda ko'pini taniyman. Xo'p, bilsang nima? Bilan yaxshiman. Prosta din bilan gaplashmagan, din haqida gaplashmayman, xolos, oshnalarni tiqilyapti musulmonlardan. Bu musulmonlardan. Tanimagan, taqilgan bolalarim anaqa ular bilan bahslashganman, taniganman. Shoshma, senga bitta savolim bor. Ha? Toshga sig'inasanmi, kesakkami? Yo'q, bir latta puttagami? Hech narsa emasman. Yo'q, xotiningdan anaqa lattasigami? Nimaga? Men sanam hech narsa kerak emas, men dinim yo'q, tushunyapsizmi? Dinlar hammasi bu dunyoda 4200 ta din bor, 4200 ta dinni og'ziga qo'taman, hamma dinlarni shunaqa deyman men. Menga qarasiz, bir avvaliku seni og'zingga o'sha, mana shu qo'tag'ingni o'zi. Bu bir, ikkinchidan bilib qo'ygin. Xudo xohlasa boshingga kuch tushmasin-u, ilohim Xudo seni qalbingni ochsin. Tushunyapsanmi? Seni haqqing bor, to'g'ri. Menga qara, seni. Sen endi gapimni dakansa eshitgin. Islomga-ku senday bunday munofiq odam kerak emas-u, no Alloh qalbingni ochgan paytda, ey Allohim, kechir. Men bir vaqtlar yoshlik qilib shunday deb qo'yibman. Degin, seni hech qachon hech kim majburlab islomga tiqmaydi. Buni bilib qo'y. Islomda majburlab tiqish yo'q. Tushunyapsanmi? Sen xohlagan narsangga sig'in. Xohla xotiningdan aqal latta puttasiga sig'in, xohla kesakka, xohla toshga, xohla shehdagi sigirga. Xohlasang maymunga, kalta kesak, libo narsaga sig'inib taylayvergin. No, bilib qo'ygin. Bilib qo'y, sen islomni bilmay gapirma. Hech qachon bizar 5 mahal Allohga shukr, Alloh bergan kuningga shukr, rizqingga shukr. Sen bor ekansan, mana bola chaqqamda, ota-onamda asrab turibsan deb bizlar duo qilib turibmiz. Sen bizlarga nisbatan biz Allohimiz deb turibmiz, lekin sen ana shunday haqorat qilibsan, ishonaver,
tutib olgan yerimga gemoroyingni chiqaraman sen bolani. Xohla menga Amerikani grajdani bo'lmaysanmi? Menga вообще qizig'i yo'q. Plevat menga. Men yashaydigan davlat Amerika. Sen 5 ta tiling bo'lsa, seni 5 ta tiling bo'lsa, men mashin orqa ko'tingga ham bitta tilni chiqarib beraman senga. Video chiqarasizmi? Video shu bugun chiqadi, kechqurun ko'rgin. Eshitdingmi? Senga yoziladigan kommentariyalar juda ajoyib kommentariyalar. Bu senga, seni oilangan, senga tarbiya bergan insonlarga nisbatan bo'ladi. Yaxshilab uydagilaringa ham iloji bo'lsa aytib qo'ygin, tashlab qo'ygin. Sen haqingda, shu uydagilaring, ota-onang haqida bir chiroyli kommentariyalar yozib qoldirishadi. Sog' bo'lgin, sen haqingda boshqa video qilmayman. Senaqa senda ichki munofiqlar, ey Akram bir narsa degan mullo chiqdi o'zicha. Angliyani olimlarini ham eshitaman men. Amerikan olimlarini ham eshitaman. Eshitib shularda fikr qilaman men. Fikr qilib o'zimda fikrlarimda o'shulardan olgan fikrlarimni, shular bilan suhbat qilaman, shular bilan o'tiraman, bir xillarim yeb ichaman ham shular bilan, yeb ichib o'tirib ular bilan choy, bir choy ichida ichib ular bilan suhbat, nimadir olaman ulardan. O'zbeklar unaqa, o'zbeklar bunaqa deb chiqdi. Mana men Shvetsariyada yashayapman dedi. Bu yerda juda aqlli insonlar bor ekan dedi. Lekin u islomni tarafini o'zicha islomiy bo'lib chiqdi. Lekin bilib qo'y, hamma baloy batar ana shu yerdan chiqyapti. Keyin meni ko'rib turgan mana shu Akram Mahmudovman, kim Akram Mo'minovman, shu mullo chiqdi. Hamma o'zbeklar dayus deb. Вот. Sizlarda mana qishloqlaringga yashaydigan shu nimada? Nimada? Shvetsariyadami, qayerda? Ну, короче, shu taraflarda yashaydigan yevropeyskiy pidirila. Ismini bering. Bering, men report qilaraman. Сразу o'zbekcha qaytarish bor. Shvetsariyadan shunaqa degan bo'lsa, men tanishlarim bor, posolstvo telefon qilib aytaman. Akromiy odam o'ldiradigan odam Yevropada yashash kerakmi? U sraz yo'qotish kerak uni. Endi Endi menga qara. Informatsiya. Endi sen sen shu Yevropangni, evreylaringni, ishqib shu shu taraflarda anaqa pedik, medik hammasini lesbiyanka, pesbiyanka sen yig'di, chiroyli qilib avaylab saqlab yurgin. Bizlar O'zbekistonimizni himoya qilamiz, islomni himoya qilamiz. Tushundingmi, bola? Shuning uchun Suriyada anaqalar immigrantlar kelgan musulmonlarda Norvegiya bilib qo'y. Esingdan chiqarma. Uyqu beradi. Esingdan chiqarma. Senga o'xshaydigan, qara, senga o'xshaydigan ana shu sen o'qigan, senga o'xshaydigan kitob menga qara, sen sen o'qigan kitobni chiqargan ana olimchalaring, qanaqa bitta ikkita soqqa hayotim zo'r, go'zal yashayapman deydigan iploslar. Mana shunday musulmonlar, ikkita musulmonni o'rtasiga fitna taylab, urushtirib janjol qildirib, odamlarni o'ldirib, yosh bolalar o'lib ketyapti. Mana senlardan chiqyapti hamma balo. Buni bilib qo'ygin. Musulmonlarni, musulmonlarni g'azabini bilasan-a qanaqaligini? Mana kommentariyalardan ham o'qib olding. Kommentariyalardan o'qib olding. Ana shu narsadan foydalanasanlar senlar. Bilib qo'y. Bizni hayotimiz yaxshi deb. Chiqish haqqi, odamlarni shaqqi yo gapiga. U gap xolos u. Gapga odam o'lmaydi. Ikki zamonchilarda bular. Xullas, men sen bilan boshqa gapiradigan gapim yo'q. Sog' bo'lgin. Bugun YouTube'da o'zingni ko'rib olgan. Bu bolaning gapini eshitsanglar, bilmadim. Shaxsan menga ja bu ateistga ham o'xshamadi. Prosta bu bolani pul ko'zini ko'r qilgan. I meni fikrim bo'yicha yana bilmadim. Bu bolani o'sha tepasida haqiqatan ateist katta odamlar bor, bu bolani qo'llab-quvvatlayotgan va bu bola hozir yana bitta xato qilgan narsasi shuki, to'g'ri, hali ateistlar o'zini juda ham aqlliman deb o'ylaydi. Lekin juda ham aqlli emas bular. Sababi juda ham aqlli insonlar bor musulmon dinida, xristian dinida. Bular juda aqllilik uchun o'sha dinlarni qabul qilgan yoki o'sha dinda. Bular chiketmagan, ya'ni dindan. Sababi bular juda ko'p narsani biladi. O'shaning uchun haligi hozir bu bolaning gapi nima bo'ldi, shu narsani ham boshlatib o'tkazishim kerak edi. O'zbekistonda bunni ham o'zbeklarni ateist qoralayman, bo'pti hammani qilmasam ham 30%ini. Buni haqiqiy quroli pul. Pul orqali, kayf safo orqali bular ateist qoralayman deyapti. Endi bilmadim, to'g'risi, balki pul orqali mana terrorist bo'lib ketishyapti ba'zi insonlar, balki shunaqadir. Endi bu bolani o'zining fikri. Bilmadim, balki bunga o'xshaganlar bordir albatta, chunki video qilamiz, kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi. Illoki bo'ladi bunga o'xshaganlar, sabab bu yagona emas.
Albatta buning orqasidan ergashadiganlar bo'lar. Lekin 30% emas, 30% bilan bu bola hozir bitta urib orqasiga hazlashib qo'yapti. 30% degani bu juda ko'p insonni nazar tutyapti. Pul bilan ko'pchilik sotib olishi mumkindir. Lekin vaqtinchalik sotib olishi mumkin. Endi meni shaxsiy fikrim. Bu bolani farzandi ham bor ekan, yoshi 27 yoshda. Andijonligini bir qayerdanligini ana bilmayman. Yana bitta narsa hozir gapiman bo'linib qoldi. Bu bola juda ham aqlliligidan bitta narsani esidan chiqarib qo'ydiki, ya'ni aytyaptiki, meni ota-onam kechib yorgan mendan, deyapti va gapni davomida oilamni baqaman. Bu bola nimaga unadi dedi, bilasizmi? Bu bolani ota-onam kechib yordi mendan deyishi prostaki hozir xalq ota-onasiga qarshi bo'lmasin, xalq ota-onasiga dushman bo'lib uylarni, xullas endi bilasizlar, xalq dushman bo'lsa nima qilishini, ota-onamga e'tiroz bo'lmasin degan ma'noda ota-onasini sekin suvdan olib chiqib qo'ydi bu bola. Keyin gapi davomida esa ota-onamni baqaman bu degan gaplari bo'ldi. Ya'ni bilishinglar mumkinki, prosta bu bolani o'sha yetilligi o'sha ota-onani prosta olib chiqib qo'yapti bu yoqqa. Men ota-onasiga ham bir e'tirozim yo'q. Ota-onasini bir haq dushmani qilmoqchi emasman. O'zbekiston konstitutsiyasida ham bor bu narsa. Dinda ustidan kulishlik bu albatta qonun bilan belgilangan va bu bola aytyapti, advokat da men boshqa balo battar, sen advokat tutishdan oldin O'zbekistonga kelishingni o'yla ukam. Sen u Norvegiyadagi advokating nimani hal qilib bera oladi? Shu narsalarda hisobini ol. Ko'rayotgan bo'lsang, men senga hech qanaqa bir e'tirozim yo'q. Nima bo'lsang bo'l, o'l, menga farqi yo'q. Faqatgina sen boshqa dindagilarni va boshqa nima deydi, insonlarni ustidan kulma. Chunki ustidan kulishga seni haqqing yo'q. Endi bu bola xudo xolasa O'zbekistonga kela olmaydi. Kelsa ham albatta buni xalq kutib olishi mumkin. Ya'ni shaxsiy fikrim. Yana bitta narsa, bilasizmi, bitta narsa bor. Yer yuzidagi insonlarda eng kuchligi kim? Bu xalq. Juda ko'p menman degan zo'ram xalqdan qo'rqadi. Sababi xalq eng kuchli hisoblanadi. O'shaning uchun bu bolani noto'g'ri qilayotgan narsasi xalqqa dushman bo'lyapti. Menimcha, ming aqlli bo'lsang ham ukam xalqqa dushman bo'lmagan. Sababi seni bir kunda yo'q qilib qo'yadigan ham, bir kunda odam qilib qo'yadigan ham bu xalq bo'ladi. Xo'p, videoni shu yerda to'xtatmoqchiman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Agar uzoq video uzayib ketgan bo'lsa, ming bor uzr so'rayman. O'zingizlar fikringlar kommentariy qismida qoldirishingizni esdan chiqarmanglar. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Bye bye.